A'lo kayfiyatda ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Biz ko'rsatuvlarimizda avvalgi sonlardan birida aytgan edik, bizda yurtimizda bayramlarga ulanadi. Yangi yil shukuhi ketmasdan vatan himoyachilarimiz, umuman himoyamiz yo'lidagi posbonlarimizni bayramlari kelyapti deb kuni ertaga mana shu bayramni nishonlaymiz. Bu bayram shukuhi esa bugungi studiyamizda ham hukmron. Studiyamizda mehmonlarimiz bor. Mehmonlarimizni mamnuniyat bilan tanishtirib o'taman. Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi xonandalari, ular Madaniyat markazi katta ofitseri Akbar Zoirqulov boshchiligida tashrif buyurdilar va shuningdek ansambl xonandasi Sardor Gapurov ham biz bilan xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bayramlar muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin, tong muborak bo'lsin. Albatta. Aka, sizga ham muborak bo'lsin bayram. Va shu fursatdan foydalanib, bizni Oyna jahon orqali tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlarimizni ertangi bayram bilan mana shu O'zbekiston teleradio kompaniyasi Assalom O'zbekiston dasturi orqali tabriklab turganimizdan juda ham mamnunmiz. Bayram barchamizga muborak bo'lsin. Aytganingiz kelsin, Chehronaxon, ko'ryapsizmi? Mana shu harbiy yo'nalishdagi insonlarda hamma narsa tartibli bo'ladi. Albatta. O'z vaqtida bo'ladi. Salomlashish ham, bayram bilan tabriklash ham shunisiga qoyil qolish kerak. Xush kelibsizlar. Kayfiyatlar zo'r demak, bayramona. Suhbatimiz ham mana shunday a'lo kayfiyatda o'tadi degan umiddamiz. Rahmat. Ertaga bayram, lekin mana o'z bayramga tayyorgarlik allaqachondan boshlab yuborilgan. Barcha bizni tomosha qilayotgan, himoyachi deb bilgan insonlarni har birini tabriklaymiz. Allaqachon bilasizmi nimani kutishyapti bizdan? Nimani? Sovg'alarmi? Biz allaqachon sovg'alar tayyorlab qo'yganmiz. Sizchi? Siz ham sovg'a kutasizmi hech? Bo'ladimi shunaqa vaziyat? Sovg'a kutamiz albatta. Juda ham ko'p. Har kuni sovg'a kutamiz. Ana. Har bir kunimiz tinch o'tsa, har bir sutkamiz, ishdagi bo'lgan har bir daqiqamiz tinch o'tsa, osoyishta bo'lsa, mana shu yurtimiz tinch bo'lsa, o'shani o'zi bizga tinchlikni o'zi bayram. Eng asosiysi. Siz uchun Sardor? Biz uchun ham shu ustozimiz ham aytganlaridek tinchlik bo'lsa yurtimizda, o'shani o'zi bizga sovg'a. Sog' bo'ling. Har doim mana shunday sovg'alarga burkanib yuringlar. Akbar Shoh do'stim, mana kasbingiz jiddiy. Chetdan qaraganda ham o'zi shunday. Jiddiy kasb egalari, xavf-xatar ham yetarli, hammasi joyida. Va shu bilan birgalikda san'at. Bu esa noziklik, o'sha xususiyatdagi, fazilatlardagi o'sha yumshoqlik, buni ikkalasi qanday hamohanglikda olib boriladi sizlarda? Men hayotimda bo'lgan bo'lsa, san'at 6 yoshdan san'at sohasida bo'lganman. Musiqa maktabi, san'at kolleji, poytaxtda, keyin san'at O'zbekiston davlat san'at madaniyat institutida tahsil oldim. Taqdir yo'llari, hayot sinovlari meni shu formaga, harbiy libosga chorladi. Ya'ni kim aytganingizdek, yong'in xavfsizligi xizmatidan faoliyatimni boshladim. San'atda o'qigan yo'nalishim qolib, umuman boshqa bilmagan. Hayot uchun xavfli bo'lganda, qaysidir ma'noda, to'g'rimi? Shunaqa. Yong'in xavfsizlik xizmatida dispetcherlik harbiy libosni kiyib boshladim. Men 10 yilga yaqin hozir staj faoliyatim bo'lgan bo'lsa, aytganingizdek ham soham bo'yicha xizmat qildik, ko'rdik. Men bitta narsani amin bo'ldim. Dijurda turardimiz, men navbatchilikda turamiz. Bir sutka tursak, har qanaqa zmanoklar bo'lardi, vizitlar tushardi, kimdir qo'ng'iroqlar bo'ladi, kimdir zaharlanib qolgan, kim nima bo'lgan, har xil hodisalar juda ham ko'p. Men o'shanda shukr qilganman, menga mana shu baxt menga munosib bo'lganidan, mana shu sohani tanlab adashmaganimdan. Va siz qaysidir ma'noda ularga yordam berayotganingizdan va birinchi yordamni ko'rsatayotganingizdan ham qaysidir ma'noda xursand bo'lasiz. Shunaqa. Va shundan ilhomlanib, mana shu o'zimni ijodimni ilk qo'shiqlarini ham sohaviy boshlaganman. O'zimni mualliflik qo'shiqlarimni ham mana hozir 10 ga yaqin o'zimni shaxsiy nimalarimiz bor, ijod namunalarimiz bor. Keling, so'z isboti bilan bo'lsin, ozgina hikoya qilib bering o'sha o'zingizning mualliflik qo'shiqlaringizdan birini. Xo'p, hozir aytadigan qo'shig'im faxr beradigan. Yuqorida aytganimdek shunday. Birinchi o'zimning qo'shig'im, faxrlanib shu tizimda har xil voqealar, hodisalarni ko'rib, xursand bo'lganimdan g'ururlanib kuylagan qo'shig'im bor. Ustozimiz Zikrullo Ne'mat qalamiga mansub. O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi a'zosi, iste'fodagi polkovnik, juda ham ko'p strukturalarga she'rlar qo'shiq qilingan. Hozir shuni kuylab beraman. Marhamat.
Dunyoda shundayin ulug' bir kasb bor, balo qazolardan bizni asrovchi, xizmatda yurishar tunu kun bedor, go'yoki osmonu zaminga soqchi, zilzila sel toshqin bo'lsa gar nogoh, barchani ofatdan etkaylar ogoh, ofat o'chog'iga tomon uchib tez, kulfatda qolganga bo'lgaylar panoh. Tog'u tashlashdi cho'l kezgaylar haron, favqulodda vaziyatlar xodimlari, elni xavf xatardan saqlagay omon, favqulodda vaziyatlar xodimlari. Ofarin Ajabona, mana shunday iltimosni amalga oshirganingiz uchun sizga ham rahmat. Biz shunday labbay degan bir javobni olgandek bo'ldik. Soha haqida tasavvurimiz ham yana ham kuchaydi. Biz ko'z oldimizga keltirdik bu mashaqqatli kasb egalarining faoliyatlarini. Endi faoliyatingizda asosiy qayerlarda sizlar o'zingizning ijodingizni namoyon qilasiz? Bilamizki, san'at har bir sohada kerak. Bilasizmi? Hatto o'sha urushlar paytlarida ham san'atkorlarga ehtiyoj bo'lgan. Ular bir serialda aytiladi-yu, qo'shiq jangovorlikni oshiradi deydi-yu. Shuning uchun sizlar qayerlarda mana shu ko'proq dasturlar bilan mehmonda bo'lasizlar? Endi bizga qatga bordingiz, buyruq bo'lsa, o'sha yoqqa borib xizmatdamiz har doim. O'zbekiston chegarasida. Mana shu tadbirlarda, hamma joyda. Tadbirlarda bo'lganingizda baribir qalbingizda nimalar kechadi? Sizga o'sha mo'ltillab qarab turgan yosh bolalar, bolajonlar bor, to'g'rimi? Mana shu men ham albatta katta bo'lsam, chiroyli mana shu libosni kiyaman degan bir bolajonlarga qanaqa motivatsiyalar berasiz? Mana shu konsert dasturlarimizda ko'pincha asosiy maqsad mana shu ansamblimizni tashkil etilishidan asosiy maqsadi ham shaxsiy tarkibimizda harbiy xizmatchilarni va ularning oilasini kayfiyatini ko'tarish. Bayramlarda ularni bir o'zini bayram paytlarida bizda kuchaytirilgan xizmat bo'ladi. Harbiy xizmatchilar o'sha bayramda oilasidan uzoqda, postida, ish joyida qarshi oladi. O'shanaqa kayfiyatlar bo'lmasligi uchun, kayfiyatlar tushmasligi uchun mana shu konsert dasturlarimizda keyin boyagidek aytganimdek harbiy vatanparvarlik ruhidagi qo'shiqlarni aytganimizda ayniqsa o'sha zalda o'tirib o'sha o'zimizni hamkasblarimiz, uni oila a'zolari, farzandlari shunaqangi shu xizmatda xizmat qilayotgandan faxrlanib ko'zlariga yosh kelib aytganingizdek, farzandlari ham kelajakda men otamning yo'lidan boraman, harbiy libosni kiyaman, yurtimga sharaf bilan diyorimga, mamlakatimga xizmat qilaman degan ko'zda quvonchni ko'rib biz yana ham ilhomlanamiz, xursand bo'lamiz. Mana shunday savobli kasbda xizmat qilayotganimizdan faxrlanamiz. Ko'z tegmasin, juda ham bir so'zlarimiz yuqori pardalarga ko'tarilganligini sezdim, Chehronaxon. Lekin sizlarni hozir so'z isboti bilan deganlaridek qo'shiqlaringizni biroz keyinga qoldiramiz. Chunki boya aytganimizdek, ko'tarinki kayfiyat ko'rsatuvimiz so'ngida ham bo'lish kerak. Bunda sizlar bizga yaqindan yordam berasizlar. Hozir sizlar bilan xayrlashmay turamiz, qo'shiqni kutib qolamiz. Qadrlilarimiz, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yaqinlashyapti, lekin hali nihoyasiga yetgani yo'q. To'yga to'yona deganlaridek biz yuqorida va'da bergan edik, mana shu bayramimizga munosib sovg'a o'laroq o'sha bizning favqulodda vaziyatlar akademiyasi ansambli ijrosida chiroyli tarona bayramga sovg'a. Marhamat. Marhamat. Burgutning ko'zi, hamla qilsa arslonning o'zi, faqat adolat so'zi, sohib Qur'on ruhi madadkor. O'zbekiston harbiylari bor, g'anim qo'rqar jasoratidan, taqsinlar ko'p mahoratidan, mag'rurligi sadoqatidan. Ular bilan tinchlik barqaror, O'zbekiston harbiylari bor. Yurt ishqida yonmog'i tayin, hushyor tortar soniya sayin,
g'anim qo'rqar jasoratidan, taqsinlar ko'p mahoratidan, mag'rurligi sadoqatidan. Ular bilan tinchlik barqaror, O'zbekiston harbiylar bor. Mahallalar, guzarlar, uylar, qishloqlaru kichik ovullar, tinchligiga kafil mas'ullar, bunyodkorlik ishiga mador, O'zbekiston harbiylar bor. G'anim qo'rqar jasoratidan, taqsinlar ko'p mahoratidan, mag'rurligi sadoqatidan. Ular bilan tinchlik barqaror, O'zbekiston harbiylar bor. G'anim qo'rqar jasoratidan, taqsinlar ko'p mahoratidan, mag'rurligi sadoqatidan. Ular bilan tinchlik barqaror, O'zbekiston harbiylar bor. O'zbekiston harbiylar bor. Ofarin, tasannoq. Ofarin. Judayam qalbimizda faxr tuyg'usi jo'shqinlanib ketdi. Sizlar bor ekansiz, O'zbekistondagi har bir ayol baxtli, yayrab, yashnab yashaydi. Men shu qarorga keldim. Juda ham go'zal. Akbar, hozir barcha hamkasblaringiz nomidan xodimlarimizga Tabrikingiz bo'lsa. Tilaklaringizni Albatta. yo'llasangiz. Har doim birinchi fursatdan foydalanish kerak deydi-yu. Albatta. Shu fursatdan foydalanib, butun diyorimizdagi mard jasur akalarimizni, do'stlarimizni, ukalarimizni bugungi bayram desak bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar tashkil etilganligining 34 yilligi bayrami bilan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Muborak Shu joyga bo'lsin. yana O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman degani ham yarashardi. O'zbekiston Respublikasiga, xalqimga, prezidentimga, jonajon vatanimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Bayram muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin. Sog' bo'ling.